Ko'pchilik qiziqadigan masalalardan yana biri pul birliklarini bir-biriga sotish masalasidir. Quyida islom.uz internet portalida shu xususda berilgan savollardan birini va uning javobini keltiramiz. Savol. Hurmatli shayx hazratlari, Alloh sizdan rozi bo'lsin. Savolim quyidagicha. Sarroflik haqida ma'lumot bersangiz. Javob. Malik ibn Avs bunday xabar qiladi. Men 100 dinarını almashtirmoqchi bo'ldim. Shunda Talha ibn Ubaydulloh meni chaqirdi. İkimiz savdolashdik. U menga almashtirib beradigan bo'ldi. Tillani olib, qo'lida aylantirib ko'rdi. Keyin xazinabonim o'rmondan kelsin, dedi. Umar buni eshitib turgan edi. Bunday dedi. Allohga qasamki, undan olmaguningcha ajramaysan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qo'ldan qo'lga bo'lmasa, tillaga tilla ribodir. Qo'ldan qo'lga bo'lmasa, bug'doyga bug'doy ribodir. Qo'ldan qo'lga bo'lmasa, arpaga arpa ribodir. Qo'ldan qo'lga bo'lmasa, xurmoga xurmo ribodir deganlar. Beshovlari rivoyat qilishgan. Sarf qilish deganda sarrofga murojaat qilish, pul almashtirish tushuniladi. Malik ibn Avs radhiyallohu anhuning 100 dinar tilla pullari bor ekan. Uni kumush pul dirhamga almashtirishga hojatlari tushib, kim almashtiradi deb odam izlaganlar. Ana shunda o kishini Talha ibn Ubaydulloh radhiyallohu anhu o'z yonlariga chaqirib, pulni almashtirib berishga tayyor ekanliklarini izhor qilganlar. Ikkovlari baholashib, ma'lum narxga kelishishgan. Malik ibn Avs radhiyallohu anhu o'zlarining 100 dinar tillalarini Talha ibn Ubaydulloh radhiyallohu anhuga berganlar. U kishi tilla pullarni olib, qo'llarida aylantirib turib, Malik ibn Avs radhiyallohu anhuga xazinachim o'rmondan kelsa, dirhamlarni senga beraman, deganlar. Bu gaplarni eshitib turgan Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Malik ibn Avs radhiyallohu anhuga Talhadan ajramay tur. Xazinachisi kelib, senga dirhamlarni berganidan keyingina ajrab ketsang bo'ladi. Bo'lmasa, muomalangiz riboga aylanib qoladi, degan ma'noda gap aytganlar. Shuning uchun ham sarf, pul almashtirish muomalasining to'g'ri bo'lishi uchun qo'yilgan 4 ta shartdan eng avvalgisi, ikki tomon muomala joyida turib, almashtirgan narsasini qo'lma-qo'l olishidir. Agar kelishib, qo'lma-qo'l olmay yoki biri olib, ikkinchisi olmay ajrashsalar, kelishuvlari botil bo'ladi. Chunki bu ikki holatda ham asosiy shart qo'lma-qo'l olish buzilgan bo'ladi va muomala riboga o'xshab qoladi. Ya'ni qo'lma-qo'l olmay turib ajrashish mumkin emas. Ajrashmasalar vaqtning o'tishi e'tiborga olinmaydi. Birga uxlasalar, bir joyga borsalar mayli, lekin ajralishlari bilan botil bo'ladi. Bu hukm kelajak noqulayliklarning oldini olish uchun qilingan. Agar ajrashgandan keyin ham bo'laveradi deyilsa, ba'zi firibgarliklar uchun katta yo'l ochilishi mumkin bo'ladi. Misol uchun, bir tomon mablag'ni olib, hali keyin yoki ertaga olib kelib beraman deydi-da, olgan mablag'ni darhol aylantirgani qo'yadi. Ikkinchi tomonning molini berishni kechga surish ham mumkin. Orada xilof chiqadi. Birov pulini vaqtida olmay, zarar ko'radi. Boshqasi esa birovning pulidan foyda ko'radi. Shundan keyin zarar tortgan tomon haq so'raydi. U haqni olsa, ribo bo'ladi. Olmasa, ichi kuyadi. Hozirgi kundagi ko'pgina muammolar ham shundan kelib chiqmoqda. Yana hadis matniga qaytaylik. Hazrat Umar radhiyallohu anhu Malik ibn Avsga almashtirgan pulingni olmaguningcha Talha ibn Ubaydullohdan ajramay tur deganlari shar'iy hukm ekanini bildirish uchun Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan eshitgan hadislarini keltirdilar. Qo'ldan qo'lga bo'lmasa, tillaga tilla ribodir. Ya'ni ma deb biri tillani berishi kerak. Ikkinchisi ham dinorni o'sha majlisda ma deb uning qo'liga berishi lozim. Bug'doy, arpa, xurmolarni bir-biriga, ya'ni bir jinsdagi narsalarni almashtirishda ham shu qoida ishlatiladi. Habibdan rivoyat qilinadi. U kishi Abu Minhol radhiyallohu anhuning shunday deyayotganlarini eshitdi. Baro ibn Ozibdan sarf, ya'ni pul almashtirish haqida so'radim. Zayd ibn Arqamdan so'ra, u yaxshiroq biladi, dedi.
Zayddan so'rasam, barodan so'ra, u yaxshiroq biladi, dedi. So'ngra ikkovlari Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kumushni tillaga qarzga sotishdan nahiy qilganlar, deyishdi. Muslim va Buxoriy rivoyat qilishgan. Buxoriyning lafzida agar qo'lma-qo'l bo'lsa, hech gap emas, ammo nasiya bo'lsa, bo'lmaydi, deyilgan. Ushbu rivoyatda sahobai ikromlarning kamtarliklari va bir-birlarini hurmat qilishlari yorqin namoyon bo'lmoqda. Baro ibn Ozib va Zayd ibn Arqam roziyallohu anhumolar bir-birlarini o'zidan ko'ra ilmliroq deb hurmat qilishlari va savol so'rab kelgan kishini o'z birodari tomon yuborishlari shuni ko'rsatadi. Ushbu hadisi sharifdan sarroflik ikki xil pul birligida qo'lma-qo'l ravishda bo'lishi nasiyaga hech narsa qolmasligi qoidasi kelib chiqadi. Pul birliklarini bir-biriga sotish haqida. Allohning o'ziga hamdlar bo'lsin. Ortlaridan nabiy yo'q zotga salovatlar bo'lsin. Islom fiqhi akademiyasi Makka-i Mukarramada, Robitaning binosida 1412 hijriy sana 5 Shabon 1992 yil 8 fevralda boshlangan 13 majlisida pul birliklarini bir-biriga sotish haqidagi masalani ko'rib chiqdi. Munoqasha va fikr almashuvlardan keyin Islom fiqhi akademiyasi bir ovozdan quyidagi qarorlarni qabul qildi. Bir pul birligini boshqa pul birligiga sotish sarroflik deb e'tibor qilinadi. Agar sarroflik shar'iy shartlar asosida amalga oshirilsa, xususan savdo shartnomasi tuzilgan paytda qo'lma-qo'l oldi-berdi bo'lsa, joizdir. Qachon sarroflik qilishda ikki badalni yoki birini keyin berishga kelishilsa, yoki ikki pul birligini bir vaqtda ma'lum tarixda almashtirishga kelishilsa ham joiz emas. Chunki oldi-berdini qo'lma-qo'l qilish lozimdir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.